Xotining Shirin-da. Oyi, men uni yonına olayotganim yo'q. Xullas xotiningga aytasan. Agar hurmatimni joyiga qo'ymasa, haydab boraman. O'zi bu uyda umuman tinchlik yo'q ekan. Xotining tilini tiyib yursa, olam guliston bo'ladi. Agar tilini tiymasa, zimiston bo'ladi. Tushuntira oldimmi? Ha, tushundim. Kirib, qaynonam bilan so'rashib chiqay. Hey, qayniniga yiqilib tirjaymagan. Xo'p. O'ldiraman. Xo'p. Hamma narsani o'rgatishim kerak bunga. Shuni xayolingdan chiqarma. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men ishlarimni qilay. Yaxshimisiz? Yaxshimisiz bolam? Qani, o'tiring. O'g'lim, sizga aytadigan bo'lsam, qizim juda ham qiynalib ketibdi. Sizga noladimi? Yo'q, nolimadi bolam. Faqat bir narsani tushuning. Yoshlik bir zumda o'tadi, ketadi. Qariganda bizga qaraydigan, yonimizda turadigan farzandlarimiz bo'ladi. Birov sizdan shu paytgacha nech pul topding deb so'ramaydi. Bolalardan nechta deb so'raydi. Oyi, hozircha bizga bola kerak emas. Nimaga o'g'lim? Nahot zurriyodingiz bo'lishini xohlaysiz? Yo'q, men xohlamayman demadim. Hozircha bola kerak emas dedim. Hali yoshmiz. Ishlaylik, mazza qilib yuraylik, davrimiz suraylik, karyera qilaylik. Keyin bo'lar. 35 yoshdasiz. 40 ga yaqinlashib qoldingiz. Oyijon, endi bor yo'q 35 ga kirdik xolos. Hayot endi boshlandi. Yashaylik, o'ynaylik, kulaylik. Men o'zimni emas, ana qizingizni o'ylayapman. Farzandga ulguramiz. Mana chet el hayotda, turk kinolarida 40 yoshdan keyin farzand ko'rishadi. Ularga hech kim kechasi demaydi. Ishini qilyapti, karyerasini qilyapti. Baxtli, men ham o'shani xohlayapman xolos. Yo nima bu noto'g'rimi? Bu mavzuda qizingiz bilan gaplashganman. Qizimiz qilib qo'yganda Nimaga siqiladi? Hamma narsasi bo'lsa. Axir u ona bo'lishni xohlayapti. Endi hozircha onamni ham, meni ham bolalarga toqatimiz yo'q. O'g'lim, shunaqa xohishingiz bor ekan, to'ydan oldin aytmaganmidingiz? Oyijon, siz umuman o'ylamang. Nargiza bilan kelishib ketamiz. Endi qizimiz sizga omonat qilib topshiryapman. Iltimos qilaman.